Qabrda yotib ko'rganlar bor. Ko'kchada tayyor qabr bor, yotib ko'rishga. Shuna kirib yotasiz, qop-qorong'u zulmat. Shunaqa qorong'ulikki, unaqa qorong'ulikni men umrimda ko'rmaganman hech qayerda. Shu yotasizda o'ylaysiz va shunaqa yig'laysizki, o'z-o'zidan yig'i keladi. Orqangizga qaraysiz-ku, shu paytgacha qilgan faqat gunohlaringiz ko'rinadi. Birorta savobingizni eslolmaysiz. Tepadagi odamlarning ovozi tiniq eshitiladi. Keyin o'ylaganman rostdan. Eshitgan bo'lsangiz, kimdir agar vafot etsa qabrga ko'madi, ko'mgandan keyin tepadagilarning ovozini eshitib turadi deydi-ku. Mana shu joyda yotganman-da, ko'p narsalarni o'ylaganman. Shu chiqqanman qabrdan, yig'laganman. 15 minut yotganman, ko'pmas. Chiqqanman, odamlarga qarasangiz bor-ku, g'alati. Odamlar kulgili tuyulishni boshlaydi. Chunki ular dunyoni g'ami bilan bir narsalar qilib yurgan bo'ladi. Keyin o'ziga o'zi aytasiz, yer ostida nima gaplar, yer ustida nima gaplar. Yer ustidagi odamlar shu hayotning mayda tashvishlari, jamiyatning g'ami bilan emas, o'zini dardi bilan yurganini ko'rib siqilishni boshlaysiz. Keyin o'zingizni taftish qilib tuzatishni boshlaysiz. Xuddi mana shu narsa odamlarni kuzatish orqali juda katta ilm hosil bo'lishligi dalolat bo'ladi.